Opa, yaxshimisiz? A, bu arzandalarni jo'nating qishloqqa, bir aylanib ketishadi, meva chevalar pishib qolgan. Ay, yo'q, ey, opa, qishloqda ish nima qiladi? Havo almashtirib ketishadi, havo. A, bo'pti, jo'natib yuboring. Xo'p, xo'p. Ya, assalomu alaykum. Alaykum tog'a. Ye, atamanlar keldinglarmi? Ey? O'sganingni qara, teray, teray, o'sibsan o'zi, ha? Qiluvni katta bola bo'lib qoldi. Sen qalaysan? Yaxshi keldinglarmi? Zo'rmisiz? Kirayapmisan? Hey, hey. Shu yerda 5 minutlik ish borda, bitta narsani shunday qolib qo'yamiz. 5 minutda bo'ladi. Yuringlar. 5 minut desangiz ham ko'ngil g'ash bo'ladi-da. 5 minutda bo'ladi, yuringlar. Ajr, tezroq xudo qilaylik. Kelinglar, kelinglar. Mana bo'lmasa tog'a, mana ikki qo'yib qo'yish kerak. Ketdik-a bo'lmasa. Mana bu mol narsalar, mana bakalashkalar, hammasini olib chiqish kerak. Ha tog'a, bu yoqda 5 minutlik emas, 5 kunlik ish bor-u. Ha, bir pasda bo'lasan, ayvon qilaman-da bu. Ha, siz qilmasangiz kerak, biz qilsak kerak o'shani. Eski kiyim bering. Bo'la qolinglar, ozgina qoldi. Ana shuni tugatsanglar, abidga qo'l bola qilib piyoz qovurib beraman. Qodirov aka, как раз sen kerak edim, bu yoqqa. Behruz, o'xshasan. Ana amaki bilan.